Foydalanilgan elektr energiyasi, ichimlik suvi va tabiiy gaz uchun to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirish barchamizning burchimizdir. Hududlarda bu boradagi qarzdorlikni kamaytirish maqsadida qator choralar ko'rilmoqda. Ta'kidlash joizki, bugungi kunda viloyatimizda aholiga tabiiy gazni bir maromda yetkazib berishga qat'iy e'tibor qaratilmoqda. Ammo shunga qaramay, iste'molchilar tomonidan gaz haqini o'z vaqtida to'lamay kelayotganlik holatlari ham uchrab turibdi. Andijon shahrining bir qator mahalla fuqarolar yig'inda o'tkazilgan reyd tadbirlarida asosiy e'tibor aholining tabiiy gazdan qarzdorligini bartaraf etishga qaratildi. Bunga ko'ra, Andijon shahrining Farobiy mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilib kelayotgan ayrim fuqarolar iste'moldan bo'lgan qarzdorligi bo'la turib, uni to'lashni paysalga solganliklari sababli gaz tarmog'idan uzib qo'yilgan. Ayrim fuqarolar tabiiy gazdan bo'lgan qarzdorliklarni ushbu tadbir davomida bartaraf etishgan bo'lsa, ayrim qo'shtirnoq ichidagi bechora hol mana bunday xonadon egalari guruh a'zolariga ravot eshigini ochishni istashmadi. Ayrim fuqarolar esa o'z xonadonidagi aqlli gaz hisoblagichlardan noqonuniy foydalanib kelayotganligi ham aniqlandi. Hozir Andijon shahar Farobiy mahalla fuqarolar yig'inida o'ramida joylashgan Chamanzor ko'cha 23-xonadon tabiiy gazdan foydalanish o'rganilgandi. Gaz hisoblagich uskunasi 10534 kubaga, billing gaz dasturida 2 million 400 ming so'm qarzdorligi mavjud bo'lgani uchun avtomatik tarzda tarmoqdan ajratilgan, qulflangan elektron gaz hisoblagich uskunasi iste'molchining o'z boshimchaligi bilan tashqi ta'sir qilib klapanini sindirish, ochish natijasida hozir gaz o'tyapti. Shu holatlarda aniqlandi. Bu holat bo'yicha hozir tegishli dalolatnoma rasmiylashtirib, belgilangan tartibda hisob-kitoblar amalga oshirildi. Andijon shahrining 3-chi kichik dahasi hududidagi ko'p qavatli xonadonlarda istiqomat qilayotgan fuqarolarda ham tabiiy gazdan qarzdorliklar mavjud. Ammo soha xodimlarining bir necha bor ogohlantirishlariga qaramay, ayrim fuqarolar qarzdorliklarga beparvolik bilan qaramoqda. Andijon shahrida 64419 ta iste'molchi tabiiy gaz iste'molchilariga Askuk aqlli onlayn hisoblagich o'rnatish kerak bo'lgan bo'lib, hozirgi kunda 62 mingdan ortig'i o'rnatib bo'lindi. Buni birinchidan, ikkinchidan Askuk onlayn hisoblagich orqali iste'molchilar bilan o'z vaqtidan onlayn hisob-kitoblar qilinmoqda. Iste'molchilarga SMS ogohlantirish berib, o'z vaqtida uzilishlarini to'lovlar o'z vaqtida undirilmoqda. Shunga qaramasdan iste'molchilarning 25 mingdan ortig'i, ya'ni 26 milliard yaqin debitorlik qarzdorlik summa hozirgi kunda to'lanmay kelmoqda. Buni bartaraf qilish uchun, undirish uchun shahar gaz bo'limi xodimlari tomonidan doimiy ishchi guruh tuzilgan bo'lib, har kunlik xatlovlar iste'molchidan xonadonlarga borib xatlovlar qilinib, majburiy tartibda undirish choralari ko'rilmoqda. Soha xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan mana shunday chora-tadbirlar albatta fuqarolarni iste'mol qilingan gaz haqini o'z vaqtida to'lashlariga hamda aholiga tabiiy gaz yetkazib berishda muammolarni oldini olishga xizmat qiladi.